Ustazımız Allah rahmet etsin Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf Hazretlerinden katta bir izdihamda cemaatte Hatm-ı Kur'an yakınında sorulganda Ramazan ayında. Ota onaga yani nima lazım bo'ladi farzand tarbiyasida deganlarida eng avvalo deganlar ota ona farzandiga ibrat bo'lib berishli kerak. Eng birinchi odob shu deganlar. Haqiqatda o'zida yo'q narsani farzandiga o'rgataman desa nihoyatda adashadi. To'inki o'zi amal qilmaguncha farzandga u narsa yo'qmasligi bor. Ba'zi rivoyatlarda keladi Imom Azam Abu Hanifa rahmatullohi alayhidan bir qul o'zining qul ekanligini va hojasi uni ozod qilishligini istab kelib shu haqida bir jumada ma'ruza qilsangiz, va'z qilsangiz degan ekanlar. Imom Azam Abu Hanifa rahmatullohi alayhi xo'p debdilar u bir juma o'tib undan keyingi jumada qulni ozod qilishlik fazilati haqida gapirilganda ana o'sha qulning hojasi jumaga kelib shu suhbatni eshitgach uyga kelasalar haligi qulni sen ozodsan degan ekanlar. Haligi qul hayron bo'lib Imom Azam rahmatullohidan kelib so'ragan ekanlarki nega avvalgi juma mana aytgan kuni ma'ruza qilmadingiz? Men shunga hayronman. Agar bir hafta keyin qildingiz, agar o'sha hafta qilganingizda men ozod bo'lardim sal oldinroq deganlarida Imom Azam rahmatlari siz aytganingizda men o'sha juma kunida, ya'ni jumadan keyin borib bir qul sotib oldim degan ekanlar. Va uni ishlatdim. Odamning ancha mehri oshib, haligi qul nihoyatda hojasiga yoqib qolib, menga yoqib boshlagandan keyin o'shani ozod qildim. O'zim amal qilib undan keyin jumada ma'ruza qildim, hojangizga ta'sir qildi. Agarda o'zim amal qilmaganimda edi, siz hozir ozod bo'lmagan bo'lardingiz degan ekanlar.